Ana, ana, kelyapti, kelyapti. Signal chal, signal chal. Rossiyadan kelyapti yerim. Yaxshilab chal, hamma qo'shnilar eshitsin. Oh, qizlik ota uyim, va nihoyat yetib keldim. Assalomu alaykum dadasi, yaxshi keldingizmi? Qandaysiz? Keldim xotin. Kim edi bu? Enam-ku qaynanangiz. Ha, tirikmi hali? Nima gaplar bo'lyaptimi? Kim bu turib sovuq? Dadasi, bu o'g'lingiz Alishku. So'rash dadang bilan. Bilak. Yaxshimisiz? Pul olib keldingizmi, dada? Qanaqa tarbiya bergansan bunga, ha? Endi men maksimalniy воспитание berdim. Bu yog'ini o'zingiz berasiz. Nimani urib tashlayapsiz kelganda? Otangni og'ziga. Ya hozir ishtoniga biror narsa qilib qo'yadi mana shuning. Mana shu borku chingalchi kuyini katta qilaman deb Rossiyada sovuqda ishlab yurdim man. Mana shu. Yaxshimisiz kelin? Kim bu? Mol salom berishni ham bilmaydi. Ha, qizingiz Luba-ku. Ho'kizdek bo'lib ketibdimi? Nechta edi o'zi bular? Ya tavba qildim, bolasining sonini bilmaydi bulay. Vel, Sen kimsan ey? Tochkani xo'jayinimisan, kimsan? Sen kimsan? Kampir, uyni Hey! sog'indim. Kim bu? Uyimizda begona xurros paydo bo'lib qoptimi? Kim bu? Kim bu bola? Sochi qora. Kim bu pituq? Kimsan? Ey, dadasi, bu o'g'lingiz g'ani. Buni ham tuqqanding, ha? Bu dadang bu. O'sha kuni uxlaylik dedim sanga, ha? Qani dadasi, Rossiyadan bolalaringizga nima olib keldingiz? Ya ochma. Jim turing endi, qani vaho. Qo'y. Ya, lala kutagliklarimi? Buni kimga olib keldingiz endi? Ha shu bolalaringga olib keldim-da. Ha ho'kizdek katta bo'lib ketishini qayerdan bilay, kichkinacha edi-ku. Bu lalakuni yangi qadoqdagisi. Buni paxtasi borku Amerikadan olib kelinadi. Materialini ham yumshoq qilib chiqargan, botmaydi, namlikni ham o'tkazmaydi. Buni Rossiyada turib ham olsa bo'ladi Valbrisdan. Voy, o'lib. Sen kimsan? Amaki chektira olmaysizmi? Ho, rossiyskimi? Bas qilib o'tiribsiz. Ey uka, shuncha yil bola chaqam deb Rossiyada ishlanmadim. Bolalarim tarbiyasi bilan shug'ullanmanman. Ha, necho. Mana meni ham dadam bugun Rossiyadan kelgan. Hali ko'rganim yo'q. Daday kim? Dilmurod Dima deydi hamma. Dadayman man, dadayman. Yarim Maskovlarga ketdik.